Rabbi Onajon, hozirlam tugatdim. Hozir. Qayerga qarayapsan, ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Ko'rmay qoldim. Musurkash, qo'yib yuboraman hozir. Onam bilan gaplashayotgan uzra. Musuringni tozala. Alo, ona. Yo, hammasi joyida, hozir boraman. Hozir boraman. Ko'zingga qarab yurgin. Jo'lta. Musurchi bo'lsa ham bitta. Mana to'g'a. Nimaga? Ko'rmaysizmi? Bitta musurchi yo'limga chiqib oldi hozir. Telefonim tushirishga sal qoldi. Aytib ishlayotgan bolani aytyapsizmi? Ha, musurchini aytyapman. Ha, musurchi demayman uka. Aslida musurchi bizmiz. Hamma yoqda biz musur qilamiz. Bular tozalaydi, bular tozalovchi. Yo'q-a. Boring uzr so'rab qo'ying. Musurchidanmi? Ha? Yerda yurib borar ekansan, kekkaymagin. Takabbur qilmagin. Ya o'zingni katta og'irma. Katta og'irma. Yerni teshib kirib ketolmaysan. Bo'ying tog'dan baland bo'lib ketmaydi. Hech kimmassan o'zi. Shuning uchun gerdaymagin. O'zingni bilgin.